en tarixda qoladigan taniqli bizni kelajagimizda shundaqangi yoqimli xotiralarni esga soladigan kunda siz bilan birgalikda tarix yozyapmiz do'stlar. Hozir agar kim bu qo'shiqni mazmunini bilmasa aytib qo'yay. Divona degani devona degani. Devona degani, hozir siz devona, devona deb qarsak chalayapsiz. Mansur degan ajoyib qo'shiqchi buni ijro qilgan, fors tilida eronlik qo'shiqchi. Mazmuni shunaqaki, agar sen hayotda baxtli bo'lmoqchi bo'lsang, agar sen bu hayotning lazzatini ko'rmoqchi bo'lsang, ozgina devona bo'l. Qarsak chol, raqsga tush, devonalarcha hayotga boq degan mazmunni beradigan qo'shiq. Bu qo'shiqni birinchi marta men 2009-yilda eshitganman. Bu juda ham eski qo'shiq, lekin hali hanuz shu qo'shiqqa raqsga tushaman, to'g'risi maza qilaman. Nimaga? Chunki haqiqatan ham muvaffaqiyatga erishish uchun inson ozgina aqldan o'tishi kerak. Ko'p emas, ozgina. Ya'ni devonalarcha yo'l tutish kerak. Ko'plab insonlarning ko'zini oldida biz bir martaga bo'lsa ham ahmoq bo'lib ko'rinishimiz kerak. Bir martaga bo'lsa ham. Agarda odamlar sizga gap yo'q, "Molodets" deysa-yu va sizga hech ham shuta g'alati ekansiz, stomingiz ketib qopti, siz jam hayvon paras ekansiz deyishmasa, biling nimadir nito. Nimadir nito. Agarda kimda-kim yaqinlaringiz, ota-onangiz, "Ey, sen jinnimisan, kallang bormi seni, sen nima qilyapsan?" demayaptimi? Demak, bilingki, nimadir nito. Nimadirni noto'g'ri qilyapsiz. Agar sizga, "Ey, sen hayvon paras ekansan, seni laqma qilishibdi, sen lo'xsan" demayaptimi? Значит, biling nimadir nito. Значит, siz el qatori bu yoqqa qarab yuribsiz, noni bo'li. Agar sizga birov mana shunaqa zanichayna qilmasa, "Sen ahmoq ekansan, ishonuvchan ekansan, muncha hayot qilsan, ertakda yashayapsan" demayaptimi? Demak, do'stlar, bilingki, siz el qatori yashaysiz. Normal odamlar singari normal hayot kechirasiz. Normal odamlar singari normal hayot kechirish nima degani? Uy ish. O'sha oylik, o'sha eski tovari, eski hammom. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Ertangi kun sizga noma'lum, tuman ostida. Qanday qilib bolalaringizni o'qitasiz? Qanday ularga to'y qilasiz? Qaysiga qayerdan uy olib berasiz? Bu haqda sizda ma'lumot yo'q. To'yni qayerda qilasiz? Farzandingiz qayerda o'qiydi? Ha? Bu haqda sizda yo'q, aniq ma'lumot yo'q. Hammasi katta so'roq ostida. Bu normal hayot. Agar normal sizga hayot kerak bo'lsa, demak, boyagi gaplarni siz eshitmayapsiz. Agar biz sizga boyagi gaplar aytilyaptimi? Demak, siz nenormalsiz. Demak, siz devonasiz. Demak, siz yilda kamida 2 marta sayohat qilasiz. Demak, siz eng zo'r avtomobillarda yurasiz. Zo'r-zo'r to'ylarni qilasiz. Xohlagan uyingizni sotib olasiz. Bolalaringizni to'yidan, ularni qayerda o'qishidan umuman sizda muammo bo'lmaydi. Ko'nglingiz to'q, ertangi kuningiz uchun ko'nglingiz to'q, chunki bugun nima qilayotganingizni siz aniq yaxshi bilasiz, siz yo'lingizni ko'rib turibsiz. Mana bu haqiqiy devonalarcha yashash. Sizni dam olish kuningiz yakshanba emas. Sizni dam olish kuningiz bu sizni rejalashtirib qo'ygan sayohatingiz. Sizni dam olish kuningiz, sizni dam olish joyingiz bu oddiy park emas. Oddiy park bu sizni oddiy kuningiz bo'lishi kerak. Ya'ni siz aldanib qolmang. Yakshanbani kutaman, bolalarim bilan parkka boraman. Bolalarim bilan
parkta aylanaman, yoki yakshanba kuni uyda o'tkazaman degan hayot bu normal odamning hayoli. O'sha park, o'sha bolalaringiz bilan aylanish bu sizni oddiy kuningiz bo'lishi kerak, bu sizni hafta kun davomingiz bo'lishi kerak. Bu sizni faqat yakshanba, shanba bo'lishi kerak emas. Yoki hafta qanaqa bir kun bo'lishi kerak emas. Bu sizni har kunlik hayotingiz bo'lishi kerak. Va o'sha yerda parkda yura turib siz kimdir bilan suhbat qurib, un bilan kuzatuv o'tkazayotgan bo'lishingiz kerak. O'sha parkda o'tirib, balki prezentatsiya, mahsulotlar jarayonida gapirib berayotgandirsiz. O'sha parkni kafesida o'tirib, bir hamkoringiz bilan o'lingizga bolangizni berib qo'yib, ja bolangiz bilan chiqqan bo'lsangiz, uni kuzatuv qilayotgan, uni savollariga javob berayotgan yoki uni registratsiya qilayotgan, u bilan onlayn xarid qilayotgan bo'lishingiz kerak. Agar siz deylik Samarqand darvozasiga yoki deylik yangi ochilgan Sebzor plazami ga bormoqchi bo'lsangiz, o'sha yerda uchrashuvingiz belgilanishi kerak. Bolalaringizni detskiy pashatkaga berib qo'yishingiz kerak-da, haligi uchrashuvingizdagi odam bilan kuzatuvingizni o'tkazishingiz kerak. Mana bu sizda oddiy kuningiz bo'lishi kerak. Atam olish kuningiz. Bu sizni rejalashtirilgan qaysidir bir orolda issiqqina qumni ustida mangli suv bilan oyoqda cho'zib olib, sho'rtikchada chidayapsizmi? Deb oyog'ingiz turish kerak-da. Tik. So'ta oldingiz, to'pladingiz, yoqdingiz. Mana qanaqa bo'lishi kerak, siz dam olish kuningiz. Chidayapsizmi? Mana shunday yashashingiz kerak, do'stlar. Mana bu nenormal hayot. Tushundingiz-a? Bu nenormal, ko'proq odamlar lekin bu tushunarsiz. Ish uchun ham ko'plab odamlar bunaqa sizni ishingizni ko'rganda ertaga mobodo rasmga, videoga tushib jo'natib olganingizni ko'rib, ensasib qotadi. Nimagaki bu normal, bu tabiiy. Bu normal, siz ni normal, ensasini qotasiz. Mana qanaqa sizning hayotingiz bo'lishi kerak. Ana shu uchun bu hayotda ozgina, ko'p emas, ozgina aqldan lozim. Jinnini yo'qib oling. Ha, da. Deb jiddini yoqib oling. Agar tikanning yonida turgan bo'lsangiz, uni tikanligini qabul qiling. Undan ham bahr oling. Agar u gul bo'lsa, unda guldan bahr oling. Hayotni boricha qabul qiling. Ana shunda haqiqatdan baxtli hayot kechiramiz siz bilan, qalb xotirjamligi bo'ladi. Kelishdik?